Huawei oilasida ham yonbob yangilik. Huawei Nova Y72. Dizaynni ko'rishingiz mumkin. Uni orqa kameralı shakli Huawei P60 ni eslatadi. Ular sun'iy intellektga ega 50 megapikselli asosiy, 2 megapikselli makro va 8 megapikselli selfie kameraga ega. 675 dyumlik Huawei Full View displeyi smartfonning 90-26% maydonni egallagan. Bu byudjet turkumidagi smartfonlar uchun juda ham zo'r. Yangicha X button funksiyasi ilovalaringizga tezkor kirish imkoniyatini beradi. Faqat o'zingiz istagandek sozlab olsangiz bas. Ichida tanga batareya bor desam ishonasizmi? Smartfonda 6000 mAh batareyka mavjud. Ushbu batareya 31 soat video ko'rish, o'rtacha ishlatishda esa 1-1.5 kunga yetadi. Asosiysi ushbu smartfonni Texnomart do'konlaridan 20% chegirma bilan 2.090.000 so'mga xarid qilishingiz mumkin. Sovg'asiga gift box ham bor.